Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 1-ilovasi 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub bo'lgan yo'l belgilari orasiga ayrim yangi yo'l belgilari qo'shilgan bo'lib, 5-15 to'xtab turish joyi yo'l belgisi eski tahrirdagi yo'l harakati qoidalarida mavjud edi. Ushbu belgiga qo'shimcha tarzda 5-15-1, 5-15-2 hamda 5-15-3 yo'l belgilari qo'shildi. 5-15-1 pullik to'xtab turish joyi yo'l belgisi, masalan, tadbirkorlik subyektlari tomonidan tashkil etilgan pullik avtoturargohlar, avtomobil qo'yish joylari yaqinida oldida o'rnatilishi mumkin. 5-15-2 yer usti avtomobil qo'yish joyi. Poytaxtimiz ko'chalarida ham hozirgi kunda ko'p qavatli avtoturargohlar, avtomobil qo'yish joylari tashkil etilmoqda. Ushbu joylarga kirishdan oldin va yaqinida ushbu belgini ko'rish mumkin. 5-15-3 yer osti avtomobil qo'yish joyi. Ko'pchilikka ma'lum, yer ostida ham avtomobil qo'yish joylari, avtoturargohlar tashkil etilishi mumkin. Ushbu joylarga kirishdan oldin endi ushbu 5-15-3 yo'l belgisini ham kuzatishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022 yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.